Assalomu alaykum. Yurtimizda soat millar 12:00 ni ko'rsatmoqda. Jonli efirda Zamon informatsion dasturi. Studiyada boshlovchilar Otabek Tojiboyev va men Manija Bahriyeva. Assalomu alaykum. Xalq qabulxonasining asosiy vazifalari aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotni tashkil etish, jismoniy va yuridik shaxslarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini to'laqonli himoya qilishga qaratilgan. Keyingi vaqtlarda aholi muammolarini hal etishda ta'kidlash joiz, mazkur tizim o'zining ijobiy natijasini bermoqda. Xususan, Bektemir tumanida yashovchi Yulduz Rahimova o'z tadbirkorligini boshlashi uchun Bektemir tuman xalq qabulxonasiga murojaat qilgan. Uning masalasi tez fursatda ko'rib chiqilib, unga 33 million so'm kredit va 6 ta tikuv mashinalari olib berildi. Muxbirimiz Elyor Ahmedov Bektemir tuman xalq qabulxonasida olib borilayotgan ishlar misolida mavzuni ilk lavhamizda davom ettiradi. Tekis yo'lda avtomobillar xavotirsiz harakatlanayotgan bo'lsa, ushbu mahallada yashovchi bolakaylar ravon asfalt ustida erkin o'ynamoqdilar. Bektemir tumanining Nurafshon mahalla fuqarolar yig'ini Somon bozor mahallasining 1-chi, 2-chi, 3-chi tor ko'chalari avvallari anchayin notekis, oydin chuqur bo'lib, bu yerda yashovchi aholi nafaqat yo'l muammosi, balki ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoj bilan oz emas, ko'p emas 20 yildan oshiq yashab kelgan. Bizning muammomiz suvda, aholimiz bilan kimga qaysi ular o'ng'ay bo'lsa shu yerdan tashlardi. Misol uchun biz 2 kilometrdan aralada baklash keladi, suv tashiganmiz, juda qiynalganmiz. Yillar davomida qiynab kelgan muammoni hal etish uchun esa ushbu hududda yashovchi fuqarolar Bektemir tumani xalq qabulxonasiga murojaat bilan chiqdilar. Jami bo'lib 3 kilometr asfalt yo'li yotqizildi. 3-tor ko'chasiga 1 kilometr 700 metr ichimlik suv o'tkazilib, fuqarolarga foydalanish uchun topshirildi. Birinchi guruh nogironi Gulzar Abdullayeva hozirda 75 yoshda bo'lib, farzandining qaramog'ida Bektemir tumani Mirishkor mahalla fuqarolar yig'ini suvsoz dahasi 35 uydagi xonadonlarning birida yashab kelmoqda. Gulzar Abdullayevaning muammosi doimiy ro'yxatga qo'yish, nafaqaga chiqishi hamda yashab kelayotgan xonadonini xususiylashtirib berilishi edi va u ushbu muammosi bilan tuman xalq qabulxonasiga murojaat qildi. Pasportimni ham to'g'rilab berdi, pensiyamni ham to'g'rilab berdi, propiska ham bo'ldi. Shu xalq qabulxonasini menga bergan foydasi shu. Bu kabi muammolar tumanda minglab bo'lib, har bir fuqaro o'z muammosiga yechim topish maqsadida tuman xalq qabulxonasiga murojaat bilan chiqadi. Kommunal to'lovlarni to'lab boraman. Sovuq suvda menga nimagadir qarzdorlik chiqarib qo'yibdi. O'sha masala bo'yicha men xalq qabulxonasiga chiqdim. Bektemir tuman prezident xalq qabulxonasiga joriy yil boshidan buyon 191 ta murojaat kelib tushgan va shulardan 154 tasi qanoatlantirilgan, 73 tasi ijobiy hal qilingan. Yulduz Rahimova ham Bektemir tumani xalq qabulxonasining ko'magi bilan 33 million so'm kredit olib, 6 ta tikuv mashinalarini xarid qildi va o'z tadbirkorligini boshlab 6 ta ishchi o'rni yaratdi. O'zingiz ko'rib guvohi bo'lganingizdek, Bektemir tumani prezident xalq qabulxonasiga kelgan murojaatlar o'rganilib, qonun doirasida ijobiy hal etilmoqda. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun maxsus. Yurtdoshlarimizning nafaqat og'rini yengil qilishi, balki aholi yashash joylarini obod etish ishlari keng ko'lamda amalga oshirilmoqda. Jumladan Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida ta'mirtalab holatga kelib qolgan hamda haydovchilar e'tiroziga sabab bo'layotgan markaziy ko'chalarni soz holatga keltirish maqsadida obodonlashtirish boshqarmasi hamda Farg'ona yo'llardan muntazam foydalanish unitar korxonasi ishchi guruhlari tomonidan umumiy ta'mirlanayotgan maydonning 2000 kvadrat metrini tashkil etgan bo'lib, ushbu ishlarga 170 million so'm ajratilgan. Turon, Imom Buxoriy, Chorchinor, Burchilik, Amir Temur, Sharof Rashidov ko'chalarida olib borilayotgan asfalt yotqizish ishlariga 5 ta maxsus texnika va 20 ga yaqin ishchi xizmatchilar ishtirok etmoqdalar. Qo'qon shahrida chuqur chanoqlarda yamashlar boshlandi. Bu Imom Buxoriy, Istiqlol, Turon, Sharof Rashidov, Chorchinor, Burchilik ko'chalarida bunga amalga oshiriladi.
Tekis ta'mirlangan chuqurlarsiz yo'llar nafaqat haydovchilar uchun harakatlanish uchun qulay, balki turli yo'l transport hodisalarining kelib chiqishining ham oldini oladi. Navbatdagi lavhamizda maktab o'quvchisi ishtirokidagi avariya haqida so'z boradi. 9 yoshli bolakay piyodalar yo'lakchasidan yugurib o'tayotgan vaqtida uni Tiko avtomobili urib yuboradi. Kamiga Matiz haydovchisi ham to'xtashga ulgurmaydi. Matiz ostida qolgan bolakay ahvoli qanday? Bu haqda muxbirimiz Gulzira Rustamova so'z yuritadi. Tongi soat 7:20 chamasi, Andijon shahar O'zbekiston ko'chasi 5-maktab. Shu hududning piyodalar o'tish joyida 9 yoshli o'quvchi yo'l transport hodisasi tufayli shifoxonaga yotqizildi. Tiko rusumli avtomobil haydovchisi 2 sinf o'quvchisini urib yubordi. Oldinchabiga soat 7:30 chamasida Andijon shahar O'zbekiston ko'chasida joylashgan 5-umumta'lim maktabini oldidagi piyoda o'tish joyida yo'lni qatnov qismini kesib o'tayotgan 2012-yil hozirda 2 sinf o'quvchisi o'quvchisi yo'lni qatnov qismiga ketib o'tgan paytida Tiko haydovchisi turtib yuborgan, natijada bir yo'nalishda kelayotgan Matiz rusumli avtomashina ham orqasidan kelib piyodani turtib yuborgan. Hozirda Andijon shahar yo'l harakati xavfsizlik bo'limi hamda Andijon shahar tergov departamenti xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib bormoqda. 19 shu yilning o'tgan 3 oy 15 kuni davomida Andijon viloyat hududida bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining soni, ulardan 5 nafari halok bo'lgan, 14 nafari turli ko'rinishlarda tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Targ'ibot tashviqot ishlariga qaramay shunday ko'ngilsiz hodisalar uchrab turmoqda. Bu joyga aksincha buyuryapti. Velosipedlarni harakatlanishi uchun shu joydan buyuryapti. Yo'l harakati qoidalari, maxsus sinf xonalari, haftaning har juma kuni yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni tadbirlari bolalar o'rtasidagi yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan harakatlardandir. Andijon viloyatining shahar va tumanlardagi maktablarda bolalarga yo'l harakati qoidalarini chuqurroq o'rgatish maqsadida namunaviy sinf xonalari tashkil etildi. Maxsus sinf xonalari harakat ishtirokchilari uchun jihozlar bilan jihozlangan. Hozirgi kunda bu kabi sinf xonalari viloyatning Andijon, Xonobod shaharlari, Asaka, Shahrixon, Qo'rg'ontepa, Jalaquduq, Paxtabod tumanlarida tashkil etilgan. Xodimlardan biri mazkur maktabda bolalar bilan ishlamoqda. Ularga yo'l harakat qoidalarini mavjud texnik imkoniyatlardan foydalangan holda amaliy olib bormoqda. Yo'l harakat qoidalari maxsus sinf xonalarini tashkil etishdan ko'zlangan asosiy maqsad o'quvchilarimizning yo'l harakat qoidalarini chuqur o'qib o'rganishlari, chuqur egallashlari hamda bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olishda ushbu sinf xonasi muhim rol egallaydi. Andijon shahridagi 49 sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham yashil chiroq, yo'l qoidasi, umr foydasi mavzularida bolalar bilan mashg'ulotlar olib borildi. Unda O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Andijon avtomobil maktabining mutaxassisi tarbiyalanuvchilarga yo'l belgilari, svetofor chiroqlari, piyodalar kesib o'tish uchun belgilangan joy haqida tushuntirib ko'rsatildi. Savollar asosida ularning olgan bilimlari sinovdan o'tkazildi. Yo'l belgilarini yaxshi o'zlashtirgan tarbiyalanuvchilarga sovg'alar ham taqdim etildi. Bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olishda amalga oshirilayotgan profilaktik tadbirlar esa davom etadi. Gulzira Rustamova va Kamal Moydinov, Zamon informatsion dasturi uchun. Nafaqat yo'l qoidalariga, balki hayotda sog'lom turmush tarzi va ko'plab shunga o'xshash to'g'ri amallarga rioya qilish uzoq umr ko'rishning asosiy omillaridan biri hisoblanadi. Umrning uzoq bo'lishi o'z yo'liga, ammo keksalik chog'ida munosib e'zoz, hurmatga ega bo'lish eng muhimi sanaladi. Xalqimizda qariyalarni qadrlash, ularga ehtirom ko'rsatish go'zal an'anaga aylangan desak, hech ham yanglishmaymiz. Surxondaryoda 105 hamda 95 yoshli nuroniy faxriylarimiz holidan xabar olindi. Shonli g'alabadan sado beruvchi kuylar ostida kirilgan Deno tumanidagi xonadonda bugungi tinchligimiz yo'lida xizmat qilib, qonli janglarda vatan uchun mardonavor kurash olib borgan urush faxriysi 105 yoshni qarshilagan Ashur bobo Ro'ziqulov istiqomat qiladi. Senator Sodiqjon Turdiyev boshchiligidagi mutasaddilar bugun otaxonning holidan xabar olish bilan birga turli sovg'a salomlarni ham hadya etishdi. Chiroyli davra atrofida qurilgan samimiy suhbat davomida esa otaxonning bosib
o'tgan hayot yo'li, 2-jahon urushida ko'rsatgan fidoyiliklari alohida yodga olindi. Sizni bir bor yana tabriklayman. Doimo sog' bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling. Mutasaddilarning keyingi manzili tumanning Jomiy mahallasida istiqomat qiluvchi 95 yoshli Dosik bobo Meridovning xonadoni bo'ldi. Yangragan kuy qo'shiqlar otaxonga yoshlik davrini eslatib, yuziga kulgi yugurtirgan bo'lsa ajab emas. Tinchlik oliy ne'mat. Uning qadrini esa albatta notinchlikda qiynalgan insonlar yaxshi anglashadi. Urush davrida qon kechib, og'ir kunlarni boshidan o'tkazgan Dostik bobo ham bugungi dorilomon kunlarga shukrona aytib, qo'llarini duoga ochdi. Dasturimiz davom etadi. Yangi O'zbekiston va milliy kinematografiya shiori ostida O'zbek kino milliy agentligi tomonidan ijodkorlar kino karvoni butun respublikamiz bo'ylab ijodiy uchrashuvlar va eng yangi filmlar premyeralari o'tkazilayotganligidan xabaringiz bor. Kino karvonining navbatdagi manzili Jizzax viloyatida bo'ldi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz Charos Lutfullayeva tanishtiradi. O'zbek kino milliy agentligi kino karvoni Sirdaryo viloyatidagi ijodiy safarini yakunlab Jizzax viloyatiga yetib keldi. Viloyat musiqali drama teatrida Jizzax ahli kino ijodkorlarini o'zgacha tayyorgarlik va mehmondo'stlik bilan kutib olishdi. Ichkariga kirishimiz bilan qizg'in savol-javoblar boshlanib ketdi. Nima uchun ayrim kinolarimizda o'sha davlat tashkilotlaridan chiqilayotgan kinolarimizda ham nomutaxassis aktyorlik mahoratiga ega emas aktyorlarimizdan Institutni bitirib bo'lgan diplom olgan talaba rejissyor bo'lish uchun yillar davomida shakllanib sekin-sekin ustozining yonida yurib o'rganardi. Hozir keng yo'l ochib berilgan. Mana siz ham hozir qo'lingizda diplomingizni olib, hech kim sizga qarshilik qilmayapti. Xohlagansiz olaverasiz serialmi, filmmi. O'sha uchun ham hali u institut bitirgan talaba o'zini saviyasiga yarasha serial oladi. Yosh kadrlarimizga hech kim taqiq qo'ygani yo'q. Hozir keng yo'l ochilgan. Xohlaganicha film olish mumkin, xohlaganicha serial olish mumkin. Ijodkorlarga davradagi yoshlardan biri yangi suratga olinayotgan qisqa metrajli filmlarni yoshlar talabiga binoan TikTokga mos qilib yaratish imkoniyati bormi nazdidagi savol bilan murojaat qildi. Hammada bor hozir TikTok, to'g'rimi? Lekin uni umri qisqa. Men aytmoqchi bo'lganim, hozir ustoz aytdilar, Egamberdakilar kortka metrajlarimiz bor, lekin uni tarbiya u professional jihatdan olingan ular narsalar. Shunaqa narsalar ko'rsanglar, ongingizga singdirishingiz mumkin va qandaydir ma'no olishingiz mumkin. U TikTokdagi video, ular unaqa narsalarni professional jihatdan bizni unaqa narsalarni joylashtira olmaymiz. Ochiq davra suhbati erkin muloqot tarzida o'tkazilgan ijodiy uchrashuvni tugatib, kinokarvon ijodkorlari Jizzaxning eng chekka tumanlariga borib, yoshlar bilan ko'rishish uchun maxsus guruhlarga bo'linishdi. Biz kelgan birinchi manzil Sharof Rashidov tumanidagi bolalar musiqa va san'at maktabi bo'ldi. Sahnaga chiqqan tajribali aktyorlar o'z mahoratlari bilan bo'lishishdi. Yangilanayotgan vatanimizni yangi fikr bilan, yangi qarash bilan, yangi g'oyalar bilan ilm olib kelayotgan yoshlarimizni biz ko'ryapmiz bugun. Biz shu mamlakat uchun rivojlanayotgan, yangilanayotgan O'zbekiston uchun biz o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak degan bir yangi bir fikrlar bilan qarayapti bugungi yoshlar. Uchrashuv yakunida Jizzaxga maxsus ko'chma kinoteatr, sinemobil mashinalari keltirilganligi, unda aholi eng yangi filmlar premyeralarini bemalol tomosha qilishlari mumkinligi yana bir bor aytib o'tildi. Charos Lutfullayeva, Temur Ibrohimov, Abbos Otbasarov, Jizzax viloyatidan maxsus. Jizzaxdan uzoqlashmaymiz. Yoshlarni ma'nan va jismonan chiniqtirish, ayniqsa harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash muhim vazifa hisoblanadi. Zomin markaziy o'yingohida start berilgan ko'p kurash harbiy vatanparvarlik musobaqalari ana shu maqsadlarni o'z ichiga oladi. Bellashuvlarda tuman 4 ta sektoridan saralangan Qo'rg'on, Burgut, Humo va Qalqon jamoalari o'zaro bellashdi. Batafsil muxbirimiz Nabijon Ergashev so'zlab beradi. Vatan himoyasi muqaddas burch, unga xizmat qilish esa oliy saodat. Otalardan meros bu kurash o'zbek farzandlarining qon-qoniga singib ketgan qadriyat desak adashmaymiz. Jizzax viloyati Davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasi, chegara qo'shinlari, viloyat hokimligi va boshqa mas'ul tashkilotlar hamkorligida tashkil etilgan ko'p kurash harbiy vatanparvarlik musobaqasi aynan chegara hududlaridagi uyushmagan yoshlarni vatanga, chegara sarhadlarini himoyalashga bo'lgan mas'uliyatlarni yana ham oshiradi desak adashmaymiz. Zomin markazi
markaziy o'yingohida viloyatning chegara oldi tumanlari bo'lgan Mirzacho'l, Forish, Baxmal, Yangiobod va Zomin tumanlarining jamoalari katta tantana bilan kutib olindi. Musobaqaning rasmiy ochilish marosimida mazkur tadbirdan ko'zlangan maqsad va shartlar tushuntirib o'tildi. Shundan so'ng vatan uchun kurashgan buyuk ajdodlar siymosi tarixiy sahna ko'rinishlarida namoyish etildi. Sergak chegarachilar va harbiylarning ko'rgazmali chiqishlari barchaga manzur bo'ldi. Shuningdek, sportchi yoshlarning mahorati o'yingoh uzra aks ettirildi. Shu kuni ko'p kurash harbiy vatanparvarlik musobaqasining tuman bosqichlariga start berildi. Zominda o'tgan bellashuvlarda 4 sektordan saylangan Qo'rg'on, Burgut, Humo va Qalqon jamoalari o'zaro bellashishdi. Ko'p kurash musobaqalari o'ziga xos sog'lom raqobat muhitida o'tdi. Jamoalar dastlab buyuk sarkardalar tarixiga oid savollarga javob berishgan bo'lsa, harbiy o'qotar qurollarni qismlarga ajratish va yig'ish, tosh ko'tarish kabi shartlarda hamjihatligi va jismoniy imkoniyatlarini ishga solishdi. Shuningdek, estafeta yugurish, arqon tortish, avtomatdan o'q otish va bir qator shartlarda jamoalarning harbiy va jismoniy tayyorgarliklari sinovdan o'tkazildi. Barcha shartlarda eng yuqori balni egallagan Qalqon jamoasi musobaqaning viloyat bosqichiga yo'l oldi. G'oliblar alohida rag'batlantirildi. Shartlarda ozuncha qiyinchiliklar bo'ldi, ba'zi qiyinchilik bo'lsa ham uni sabot bilan yengib o'tdik. Bundan keyin ham xudo xolosa viloyatda bo'layotgan musobaqalarda ham birinchi o'rinda, faxrli birinchi o'rinlarni olib kelamiz. Men o'zim yaqinda Qoraqalpog'iston Respublikasida muddatli harbiy xizmatni o'tab keldim. Harbiy xizmatga borishda har bir yigitga tavsiya qilaman. Kelajakda xudo xolosa harbiy bo'lmoqchiman. Albatta, bu kabi musobaqalar yoshlarni qurolli kuchlar tarkibida xizmat o'tashga tayyorlab berish bilan birga mardlik, jasorat, kuch, g'ayrat va o'zaro do'stlikni mustahkamlashga ham xizmat qiladi. Shu kuni estrada xonandalari ishtirokidagi konsert dasturi yoshlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Nabijon Ergashev, Islom Murodov, Zamon informatsion dasturi uchun Jizzaxdan tayyorlandi. Dasturimizni xalqaro maydonda sodir bo'layotgan eng so'nggi yangiliklar tafsiloti bilan davom ettiramiz. Hindistonning Nyu-Dehli shahridagi qabristonlarda bo'sh joylar tugamoqda. Bu mamlakat bo'ylab koronavirus holatlarining keskin ko'payishi bilan bog'liq. Yangi yuqtirish bilan birga pandemiya qurbonlarining kunlik soni ham ortib boryapti. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, mamlakat pandemiyaning halokatli ikkinchi to'lqinini boshdan kechirmoqda. Hindiston Rossiyaning Sputnik V vaksinasini COVID-19ga qarshi favqulodda foydalanish uchun tasdiqladi. Ushbu qadam emlash tezligini va qamrovini oshirishiga umid qilinmoqda. Shuningdek, bu Pfizer va Moderna tomonidan ishlab chiqarilgan vaksinalarning mumkin bo'lgan importiga yo'l ochishi mumkin, deydi sog'liqni saqlash mutaxassislari. Germaniyada koronavirus pandemiyasi qurbonlari xotirasiga motam tadbirlari o'tkazilmoqda. So'nggi 3 kun davomida mamlakat aholisi kechqurun sham yoqib kasallik tufayli vafot etganlarni yod etishgan. Berlindagi cherkovda xotira marosimi bo'lib o'tdi. Unda Germaniya prezidenti Frank-Walter Steinmeier, kansler Angela Merkel va boshqa yuqori martabali hukumat vakillari ishtirok etgan. Bugun biz nigohimizni raqamlar va statistikaga emas, balki vafot etgan odamlarga qaratamiz. Ular bizning xotiramizda, biz ularni unutmaymiz, dedi Frank-Walter Steinmeier. Germaniyada COVID-19 oqibatida taxminan 80 ming kishi halok bo'ldi. O'lim darajasi bo'yicha mamlakat Yevropada 5-chi o'rinni egallab turibdi. Germaniya kansleri Angela Merkel Bundestagda so'zlari ekan, mamlakatda pandemiya bilan bog'liq vaziyat o'ta jiddiy bo'lib qolayotganini aytdi. Parlament a'zolari yuqumli kasalliklardan himoya qilish to'g'risidagi qonunga vaziyat yomonlashgan taqdirda hukumatga ko'proq vakolat berishni muhokama qilmoqda. Misrda ro'y bergan poyezd halokati natijasida kamida 11 kishi hayotdan ko'z yumdi. 100ga yaqin inson jarohat olgan. Shifokorlar qurbonlar soni ko'payishi mumkinligini aytishmoqda. Al-Mansur shahridan Qohiraga ketayotgan yo'lovchi poyezdi Tux qishlog'i yaqinidagi relsdan chiqib ketgan. Oqibatda 8ta vagon ag'darilib ketgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, voqea haydovchining aybi bilan sodir bo'lgan. U ta'mirlash ishlari olib borilayotgan joyda poyezdni ruxsat etilgan soatiga 30 km tezlikdan soatiga 120 km tezlashtirgan. Favqulodda vaziyat sodir bo'lgan joyda 60 ta tibbiy guruh ish olib bordi. Bu Misr temir yo'llarida bir oy ichida sodir bo'lgan ikkinchi yirik falokatdir. 26 mart kuni Sohak viloyatida 19 kishining o'limiga olib kelgan poyezdlar to'qnashuvi sodir bo'lgan edi.
Франция пойтахты Париж яқынында еңгіл туристик самолет құлап түшті. Хабарларге қарагенде, халакет 4 кишінің хайотыға зомын болген. Авиахалакет Париж шымаладыға рейси аэропортыдыға учуш куныш юлігден 20 километр узақлікті садыр болды. Тәкетленішчі Робин Ди Эр Тур юзлысылымыдыға самолет Сен-Энд-Марне департаментіде дәледен топылген. Дәстләпкі малыматларге көрі оқу паруазыны амалге ашыреткен еді. Вақия сабапларыны анықлаш бойынша терку жарияны башланды. Ayni vaqtga qadar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan eng so'nggi yangiliklarimiz ana shulardan iborat edi. E'tibor uchun tashakkur. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.